Matiz tramblyor, yevro emas, tramblyor, ya'ni mana tepada babinasi yo'q, g'irt tramblyor. Benzinda ekonom qilsa bo'ladimi deganlar uchun общий ответ ustalarimizga ham mayli bir layfhakcha bo'ladi. Toza ustalarimiz uchun hozir bittasi kirib yozadi, men shu sinfligimdan bilardim deb. Birinchi o'chirib gazni dudkasidan olib tashlaysizlar. Ketdik dalchi. Oddiy skammatikda qilinadi. Hech qanaqa chip tuning apparatlar shart emas. Daiwo Matiz dvigatel 08 Phoenix ga kiramiz. Regulirovka CO degan joyi bor. Mana 100 qilib qo'yasizlar. 100 dan pastga qo'ysa ham bir 70-80 qilib qo'ysa ham bo'ladi. Atak standart 100 qo'ysangiz bo'ladi. Zavodskoy mana shu narsa 128 keladi. Buni 100 qilib qo'yasizlar. Bu klientimizga bir 15 kunlar oldin 128 da 100 qilib bergan edik. Bugun keldilar, aka 2 litrga kamaydi расходы dedilar. Ну, допустим, 10 ta yegan bo'lsa, masalan, hozir 8 ta yeydigan bo'lib qolgan. 2 litrga kamaydi deyaptilar. Bilmaydigan ustalarimizga lifehack, yosh ustalarga jo'natib qo'yasizlar. Mana shu narsani 100 qilib qo'yadi bo'ldi. Matizimiz Tiko bo'ladi.